ustoz mashinaga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tug'ilgan sanaga mos qilib besh yuz yetmish bir sa v davlat raqamini taqish joizmi bismillah alhamdulillah vassallotu vassallam ala bad bunda man qilayotgan narsa yo'q joiz narsa o'zi asli joizligi endi kimki buni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni muhabbatidan qilyapman shuni deb qilsa bu ham endi bir ee, bir tomondan qarasangiz bir dabdababozlikka ham o'xshaydi atay o'sha uchun pul to'lab katta pul to'lab masalan olishi masalan o'shani nomerni sotib olaman deb Iı, bu bir bir tomondan bir tomondan qarasangiz shu narsa meni balo qazolardan asraydi shu raqam bo'lganligi uchun men mana avariya bo'lmay qoldim yoki men bunday bo'ldim meni moshinam pachoq bo'lmay qoldi degan gaplar bu narsa noto'g'ri olloh asraydi demasdan o'sha nombir asraydi o'sha raqam asraydi bir tumor toqqanday narsa bo'lib qoladi so'rasang ollohdan so'ra madad so'rasang ollohdan madad so'ra degan bu alloh va taoloni rububiyatiga tana qilish bo'lib qoladi inson o'zi bilmagan holatda o'z uz o'zidan ollohdan uh, so'ramasdan ollohdan boshqaga bir umid qilish xuddiki o'sha raqamni nima qilib yursam shu raqam meni asraydi boshqa raqamlardan ko'ra bu raqamda bir xosiyat bor uh, degan tushuncha kelsa agar bu shirkka bu eshik bu shuning uh, uchun mana shu narsani shirkka eshik uh, bo'lib qoladigan narsa bo'lmasligi uchun buni eshigini yopib qo'yaverish kerak o'zi aslida rasulullohni tug'ilgan yili deb masalan s ava degani sallallohu alayhi vasallam bo'lsa kerak endi o'sha ma'noda deb turib masalan olinishi bunday shar'an man qilayotgan narsa yo'q buni aslida asli joizligi o'zi lekin boshqa tomondan u shirkka eshik bo'lib qolish ehtimoli bor va shunaqangi narsalarni ba'zan eshitib ham qoladi odam bu raqam insonni asraydi o'sha uchun ham mana bunday bo'lmaydi deb ollohdan so'ramasdan ollohga suyanmasdan o'sha raqamga suyanish bo'lib qoladi mana shu tomonni eshigini yopib qo'yish uchun shirkka qadam bo'lib qolmasligi uchun bunaqangi narsalarga inson o'tmaslik kerak bir tomondan bu dabdababozlikka ham kirayotgan e, xuddiki haligi odamlarga o'zini ko'z ko'z qilib yurib xuddi men taqvodor odamman deganday ko'rsatishga ham kiraditgan narsa o'shanda e, masalan shuncha pulga nomerni manaqa qilib olib qiynalmas yurgan odam boshqa sunnatlarga ham amal qilsa yana ham yaxshiroq bo'lardi o'zi aslida biz rasulullohga bo'lgan muhabbatimizni bunaqangi raqamlar bilan emas rasulullohga bo'lgan muhabbatimizni u kishi sunnatlariga ergashib u kishini dinlarini mahkam tutish bilan rasululloh nima vasiyat qilgan ki bo'lsalar o'sha vasiyatlarini bajarish bilan masalan bir vasiyatlarda rasululloh aytganlarki men yetimni kafili bilan jannatda mana shunday bo'laman deganlar ya'ni ikkita barmog'ini yonma yon qilib ko'rsatganlar bu degani qo'shni bo'laman degani qani rasulullohga qo'shni bo'lishni xohlagan odam yetimlarni o'zini kafolatiga olib yaxshi yuvib tarab ularga o'qitib yaxshi qarasa otasini o'rniga ota bo'lib qarasa masalan odam Aa, an, bu narsalar haqiqatda bir shak şey shubhasiz rasulullohga bo'lgan muhabbatingiz ertaga rasululloh bilan jannatda birga bo'laman degan uh, umid bo'ladi bunda unda raqamni olib odamlarga o'zini ko'z ko'z qilish bu bir ikkinchidan o'sha haligi aytganimizdek bu meni asraydi degan narsa bu shirk bu olloh asraydi uni raqam hech qanday bu yerda raqamni uh, ahamiyati yo'q bu yerda va sahobalar ham bunaqangi raqamlar bilan biror bir joyda allohga taqarrub qilib rasulullohga muhabbatlarini bunaqangi narsalar bilan izhor qilishmagan allohu alam